Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bugungi обзор imizda Jetour Dashing Brawl azizlar. Videoni boshlashdan oldin tirs ekranga bitta laykchani bosib qo'ying va obuna bo'lishni unutmang. Nimagaki yangiliklarni eng oxirgisi faqat mani kanalimda bo'ladi. Inshaalloh kuzatishda davom eting. Uzunlik bo'yicha Equinoxdan qolishmaydi. Chunki uzunligi 4590 mm. Eni esa undan ancha uzunroq, 1900 mm. Kapotimiz ostida 1.6 hajmdagi turbo dvigatel yotibdi. 197 ot kuchi. 0 dan 100 gacha 7 sekund. Avtomashinamiz turbo dvigatel bilan jihozlangan bo'lishiga qaramasdan, расход i 8,5 litr. Diskalarimiz zavoddan 20 diametrdagi GT Comfort shinalarda kelyapti. Bagaj sig'imi shundoq turgan holatda 500 litr hajmga ega. Agar ikkinchi ряд ni yotqizsangiz, bemalol sizga двухспальный кровать ni ham yaratib beradi. Marhamat. 2000 litrdan ziyod. Bagajimiz elektropaket bilan jihozlangan bo'lib, детский защита ham mavjud. Moshinamiz orqadan ko'rinishi Lamborghini Urus. Oldindan ko'rinishi Porsche Cayenne. Moshinamiz 540 graduslik kameralar bilan jihozlangan. Yerni ostini ham даже ko'rsatib beradi. Undan tashqari moshinamiz avtopilot bilan jihozlangan. O'zi ham yurib ketaveradi, полоса dan chiqmaydi. Avtotormoz, lidarlari ham bor, знак чтения. Знак 60 bo'lsa, 60 bilan harakatlanadi. Слепая зона, бесключевой доступ va panorama lyuk. Oq salon uchun ortiqcha to'lov shart emas. Холодильник, беспроводной зарядник, katta monitor, karta, undan tashqari konditsioner управления lari, климат контроль boshqaruvlari, мультируль, электроусиленный rul, скорость qo'l ostida turibdi. Американский скорость рычаг deydi-yu. Undan tashqari, azizlar, голосовой управление bor bu mashinada. Xohlasangiz, birta gap bilan любой narsani boshqarib bilasiz. "Привет, Jetour. Открой люк." Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Akustikamiz Sony komponentkalari bilan jihozlangan bo'lib, идеальный sizga ritmni bera oladi. Moshinamiz sizga zaharli moddalar va ichidagi temperaturani ham ko'rsatib beradi. Xullas, двухзонный климат-контроль. Ko'rib turganingizdek, xo'p, обогрев сиденья va обдув сиденья ham mavjud, ikki taraflama. Даже 10 kishini o'ziga jamlagan память сиденья si ham mavjud. Ko'rishingiz mumkin. Miyasiga 10 kishini mana xotirasiga saqlab biladi. Xohlasangiz, bir mana boshqaradi yoki ikki, farqi yo'q. Xohlagan rejimdagi o'zingiz tanlab, настройка qilib bilasiz. Xo'p, avtohold rejimlari bor. Расход i aytib o'tganimdek 8,5. Ortiqcha расход qilmaydi. Mashinamiz juda ham aqlli, standart, eko, спортивный rejimda yura oladi. U боковой управления lari ham qo'l ostida. Bemalol qo'l ostida boshqarsangiz bo'ladi. Xo'p, bagajnik ochilishi настройка bilan. Xohlasangiz, farzandlaringizni bo'yi yetmasa, mana bu yerdan 50% qilib qo'yasiz, 50% gacha bagajni ochadi. Juda ham aqlli mashina. Атмосферный подсветка larini o'zini bir 39 xil xil rang qilib bo'ladi. O'zgartiraverasiz ranglarini. Система содействия. Bu mashinani mana bu aytganimday расстояние saqlashi, полоса ni bosma, полоса ni bosib bosmasligi, avtopilotlari, bu слепой zonalari haqida ma'lumot beryapti. Xo'p. Mashinamiz 30 sekunddan keyin ruchkalari kirishi, 90 sekund yoki 180 sekundga время складывания ручек. Bu deganiki, qo'lchalari 30 sekunddan keyin kiradi yoki 90 sekunddan ham kira oladi. Juda ham aqlli. Xo'p. Aytib o'tganimdek, bu mashinada karbit sistema ham bor. YouTube'ni ulasangiz, bemalol ekraningiz YouTube'ga aylanadi. 540 kamerani ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu past qismini ko'rsatadi, mana bu mashinani o'zi. Yerni ostini ham ko'rib bilasiz. Aytib o'tganimdek. Xo'p. Mashinani даже shinalarini, давления larini ham ko'rib olasiz. Xo'p, karta O'zbekistonniki kiritilgan. Голосовой управление bilan даже muzikani ham, konditsionerni o'chirishni ham, hammasini boshqara olasiz. Umuman muammo emas. Oddiy сиденья ni o'zi sizni bag'riga juda ham qisib, mazza qilib o'tirib bilasiz. Bu mashina Siz uchun yaralganday xuddi. Сиденья ni кожа si эко, натуральный charm bilan jihozlangan. Эко ham bor, и натуральный charm ham. Ikkitasi birga. Xo'p, ko'rib turganingizdek, ruli идеальный formada. Formasi ham qiziq, chiroyli qilingan. Xo'p, козырёк освещения da siz bir ochganingizda sizga Jetour chiqib keladi. Kechqurunda под makiyajingiz yonadi. Кристаллический освещение ko'rib turganingizdek, даже orqalarida ham bor. Mana, marhamat. Bu ko'zingizni qamashtirmaydi, ham sizga ortiqcha ko'p nurni ham bermaydi, nurni kerakli joyga распространять qiladi. Зонтик qo'yadigan joylari ham mavjud, bemalol ko'rishingiz mumkin. Orqaga o'tirganingizda спокойно qisilmasdan maza qilib, mana ko'rib turganingizda birta, ikkita, uchta mushtum bemalol sig'adi. Maza qilib sig'ib ketaverasiz. Va ana bu bar nima deyapti, ko'rishingiz mumkin. Даже подлокотник da narsa ham qo'yib bilasiz. Moshinamiz xarakteristikasi haqida barcha ma'lumotlarni berib o'tdim. Ming marta eshitgandan ko'ra bir bor ko'rib kelgan afzalroq. To'lov turlari haqida ma'lumot beraman. Рассрочка, naqd, kredit asosida ushbu avtomobilni xarid qilishingiz mumkin. 24 oyga foizsiz to'lovga xarid qilsangiz, mandan propan, radiator сетка, полик, порог ham sovg'asiga. Kelinglar, tashrif buyuringlar, Xudo xohlasa siz uchun imkoniyatlarni yaratib beramiz. Avtocenter Buxoro avtosaloni sizni hamisha kutib qoladi. Kelgusi обзор da qaysi avtomobilni ko'rishni xohlasangiz, yozib qoldiring. Aytgancha, aksiyamiz faqat aprelning oxirgi oyigacha. Shoshilib qolinglar, mashinalarimiz soni chegaralangan.